assalomu alaykum kanalimizning doimiy muxlislari rayhon oshqozon og'rig'ini qoldiradi oshqozon xastaligida va ovqat hazmini yaxshilashda qora rayhonning yirik bargli ko'kish ranglisi qaynatmasidan foydalanish mumkin buning uchun rayhonning 3 choy qoshig'i 1 litr suvda qaynatib olinadi bu damlamadan kuniga 100 ml dan 3 mahal ovqatlanishdan oldin ichiladi Rayxonli damlama oshqozon og'rig'ini bartaraf qilishda ham yordam beradi yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sihat salomatlik yor bo'lsin